Assalomu alaykum. Dunyo xabarlari bilan studiyada Shahnoza Qurbonboyeva. Bugun dasturimizda. Yaponiyada 6.6 magnitudali zilzila yuz berdi. Tsunami xavfi e'lon qilindi. Ukraina Yevropa ittifoqiga qo'shilgandan keyin 186 milliard yevro oladi. Urushga qarshi chiqqan rossiyalik jurnalist Marina Ovsyannikova 8,5 yilga koloniyaga hukm qilindi. AQSh Erondan musodara qilingan qurol va o'q-dorilarni Ukrainaga yuboradi. Rossiya osmonida tunda 31 ta Ukraina droni urib tushirilgani aytildi. Bugun ertalab Yaponiya meteorologiya agentligi Tinch okeanining g'arbiy qismida sodir bo'lgan 6.6 magnitudali zilziladan keyin tsunami xavfi haqida ogohlantirdi. Agentlik Izu zanjiridagi orollar sohilida to'lqinlar 1 metrgacha ko'tarilishini prognoz qildi. Balandligi 0.2 metrgacha bo'lgan to'lqinlar sharqdagi Tiba prefekturasidan g'arbdagi Kagoshima prefekturasigacha cho'zilgan hududga yetib borishi taxmin qilinmoqda deb xabar berdi Japan Times. Zilzila soat 11:00 da Toshkent vaqti bilan 7 da Izu orollari zanjiridagi Tarisima yaqinida 10 kilometr chuqurlikda sodir bo'lgan. Sohil bo'yi hududlarda va daryolar yaqinida yashovchi odamlarga balandroq yerga chiqish tavsiya etilmoqda. Yevropa ittifoqi umumiy byudjetining ichki hisob-kitoblariga ko'ra, Ukrainaning ittifoqqa qo'shilishi mamlakatga 7 yil ichida taxminan 186 milliard yevro olish huquqini beradi. Bu haqda Financial Times xabar bermoqda. Nashrning qayd etishiga qaraganda, joriy yilning yozida Yevropa ittifoqi rasmiylari ittifoqqa yangi a'zolarning qo'shilishidan keyin yuzaga kelishi mumkin bo'lgan moliyaviy oqibatlarni baholadilar. Ular ittifoqning 2021-2027 yillari uchun byudjet qoidalaridan foydalangan holda tadqiqot tayyorladilar. Rasmiylar Yevropa ittifoqiga Ukraina, Moldova, Gruziya va G'arbiy Balqonning 6 davlati kirishini nazarda tutgan holda hisob-kitob qildi. Barcha 9 a'zoning qo'shilishi Yevropa ittifoqi byudjetiga 256,8 milliard yevroga tushadi. Nashrning hisob-kitoblariga ko'ra, 9 ta yangi a'zo davlat qo'shilishi bilan joriy byudjet 21%ga oshib, 1,147 trillion yevroni tashkil qiladi. Bu 36 mamlakat yalpi milliy daromadining taxminan 1,4%ini tashkil qiladi. Ittifoqning to'liq kengayishi 10 yil yoki undan ko'proq vaqtni olishi va mavjud fiskal mexanizmlarda katta islohotlarni talab qilishi mumkin bo'lsa-da, kutilayotgan o'zgarishlar ko'lami blokdagi moliyaviy muvozanatni keskin o'zgartiradi. Eslatib o'tamiz, Yevroparlament 2021-2027 yillarga mo'ljallangan Yevropa ittifoqi byudjetini qayta ko'rib chiqishni ma'qullagani, unda Ukrainaning 50 milliard yevrolik maxsus jamg'armasini shakllantirish qoidalari borligi ma'lum bo'lgan edi. Moskvaning Basmanniy sudi 1-kanal sobiq xodimi Marina Ovsyannikovani sirtdan 8,5 yilga umumiy rejimli koloniyaga hukm qildi deb xabar bermoqda Media Zona agentligi. Sud Ovsyannikovani Rossiya armiyasi haqida siyosiy nafrat qo'zg'atuvchi feyk tarqatishda aybdor deb topdi. Prokuratura Ovsyannikova uchun 9,5 yillik qamoq jazosini so'ragan. Marina Ovsyannikova 2022 yil mart oyida 1-kanaldagi jonli efir vaqtida urushga qarshi plakat bilan chiqqan edi. Shundan keyin u dunyoga tanildi. Aksiyadan so'ng jurnalist ishdan bo'shatildi, Rossiyani tark etdi va bir necha oy Germaniyada yashadi. Keyinchalik u Moskvaga qaytib keldi va urushga qarshi harakatlarda qatnashishni davom ettirdi. U armiyani obro'sizlantirish moddasi bo'yicha 3 marta jarimaga tortildi. 2022 yil avgust oyida Ovsyannikovaga qarshi Rossiya armiyasi haqidagi feyk uchun jinoiy ish ham ochildi. Bunga uning Kreml ro'parasida Putin qotil yozuvli plakat bilan piket uyushtirgani sabab bo'ldi. Ovsyannikova uy qamog'iga olindi, ammo u yerdan qizi bilan qochib ketdi. Ovsyannikovaning ijtimoiy tarmoqlariga ko'ra, u hozir Parijda.
Amerika Qo'shma Shtatlari Erondan musodara qilingan minglab qurol va o'q-dorilarni Ukrainaga topshiradi. Bu haqda CNN Amerika hukumatidagi manbalarga tayangan holda xabar berdi. Unga ko'ra, AQSh markaziy qo'mondonligi bunday qaror haqida shu hafta oxirigacha e'lon qiladi. Avvalroq AQSh davlat kotibi Antony Blinken Ukraina hukumatı va harbiylari Kiyevga ittifoqchilar tomonidan yetkazib berilgan qurollarni qayerda va qanday sharoitda qo'llashni mustaqil hal qilishini aytib o'tgandi. Ta'kidlash joizki, yetkazib berilgan harbiy texnikadan qanday foydalanish, ularni qayerda qo'llash haqidagi qarorlar faqat ukrainaliklar tomonidan qabul qilinadi. Ular o'z vatanlarini qanday himoya qilishni, o'z yerlarini qanday qilib eng yaxshi tarzda qaytarib olishni hal qilishlari kerak. Biz buni faqat ularning ixtiyoriga qoldiramiz. Bu holatda vaziyatga ta'sir qilishimiz faqat maslahat ko'rinishida bo'lishi mumkin degan edi Antony Blinken. Shu bilan birga Blinken Qo'shma Shtatlar Ukraina qurolli kuchlarining Rossiya hududiga berayotgan zarbalarini rag'batlantirmoqchi emas va bunday hujumlarni ko'plab qo'llab-quvvatlamasligini aytib o'tdi. Kecha Rossiyaning Belgorod, Bryansk va Kursk viloyatlarida Ukrainaning samolyot tipidagi 31 ta droni urib tushirildi deya xabar berdi Rossiya Mudofa vazirligi. Vazirlik hujumning boshqa tafsilotlarini keltirib o'tmadi. Belgorod viloyati gubernatori Vyacheslav Gladkovning so'zlariga qaraganda, havo hujumidan mudofa kuchlari Belgorod shahri, Belgorod va Karachanskiy tumanlari ustida 19 ta obyektni urib tushirishga muvaffaq bo'lgan. Dastlabki ma'lumotlarga ko'ra, hujum oqibatida Belgorod shahridagi ma'muriy bino, Belgorod tumani Shishino qishlog'idagi uy va 3 ta avtomobil zarar ko'rgan. Gladkov qurbonlar bor yo'qligiga aniqlik kiritib o'tmadi. Bryansk viloyati gubernatori Aleksandr Bogomaz ham tungi dron hujumi haqida xabar berdi. Uning so'zlariga ko'ra, viloyat hududida bitta uchuvchisiz uchoq urib tushirilgan. Jarohatlanganlar va vayronalar yo'q. Kursk viloyati rasmiylari Mudofa vazirligining urib tushirilgan dronlar haqidagi bayonotiga hozircha izoh bermagan. Siz dunyo xabarlari bilan tanishdingiz, voqealar rivojini esa daryo orqali kuzatib boring. Salomat bo'ling.